Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugungi video raqamimiz ozgina noodatiy. Biz Sankt-Peterburg shahrida ochilgan yangi sport zaldamiz. E3 Maximum Gym'da. Xo'sh, nima uchun noodatiy? Umuman olib qaraydigan bo'lsak, barcha shifokorlanishi, tanimaganlar uchun men doktorman. Urolog, androlog va undan tashqari dietologiya bo'yicha professional sportsmenlarni musobaqaga tayyorlab boraman. Bularning ichida siz tanigan sportsmenlar ham bor. Montajyorlarimiz aytamiz, qo'yib ketishlar uchun. Olimpiyadagi chempionlar bor. MMA bo'yicha qatnashadigan, kurash bo'yicha qatnashadigan sportchilarimiz juda ko'p. Va bu hobbi deymizmi, menga yoqadigan narsa deymizmi, sport bir hayotimizni bir katta qismini egallaydigan bir bo'lim bo'lishi kerak. Nima sabab? Chunki har qanday kasallikni davolagandan ko'ra uni oldini olgan yaxshi. Oldini olish desa bizga nima yordam beradi? Sport. Sport bizni hayotimizda juda katta rol o'ynaydi va mening hayotimda ham. O'zim professional sportsmen bo'lganman oldinda, hozir ham shug'ullanib kelaman va bugundan boshlab yangi loyiha ustida ishlashni boshlaymiz. Sportchilarni yanada ularni natijasini yuqori darajaga ko'tarish bo'yicha, psixologiyasi bo'yicha, to'g'ri ovqatlanish bo'yicha, qo'shimchalar bo'yicha hammasini O'zbekistonning bayrog'ini yuqori darajaga ko'tarib yuradigan sportchilarni miqdorini ko'paytirish maqsadida. Xo'sh, keling ozgina sport zal bilan tanishib olamiz, keyin birma-bir sportchilar bilan gaplashib ko'ramiz. Xo'sh, keling bu sport zalni ochgan inson bilan bugun ozgina intervyu deymizmi, gaplashishmi deymiz. Вот он, Рустам Рахмонов. Ассаламу алейкум. Салага, яхшимсиз? Улар яхшим. Яшаймисиз? Ассаламу алейкум. Да. Mana ko'rib turganingizdek, uch botir og'aynilar yangi sport zal ochishdi, lekin bularning hammasining qorni bor. Bu qorinlar yoqilishimiz kerak. Maks o'zi ish bilan ketgan, o'z kelyapti. Maksim aka bilan отдельно video zapis qilamiz, bu obязательно. Да. Конечно. Но bugun sizlar bilan ozgina videolar qilmoqchiman. Nima maqsadda? Ko'rdik, zal ochdingiz. Zalingiz juda zo'r. Hali yana videoda ko'rsatib o'tamiz degan umiddamiz. Lekin men sizga da yangi bir g'oya bilan keldim. Ha, qanaqa g'oya? Да. Nima deydi? Mol egasiga o'xshamasa harom bo'ladi, to'g'rimi? Sport zal zo'r. Sport zal moshni, no siz ham moshni bo'lishingiz kerak istamaydi. 2 yil oldin, 2 yil oldin. Totan o'sha videoni ichidan qo'yasiz. Bugungi kunga kelib 105 kiloga semirib ketdim. Sag aynan o'zim bilan shug'ullanmoqchiman, shu sport to'g'ri hayot tarzi, to'g'ri ovqatlanish va hokazo. 2 yil oldin biz men lichni harakat qilib ko'rdim, ariqlashga, lekin 4 ay tomon uddalanmadim, bilmadim, motivatsiya yetmadi, yo'q, boshqa narsa, yo'q, o'zimni yoqmadi. Yo'q, aytib o'tish kerak, 6 kilo, 7 kilo vazn tashlagansiz. Tashladingiz, yana yo'q, keyin karantin boshlandi, sport zallar yopildi, shu bilan keyin vabchi tashlavordim. Sport zal ochildi, endi aka atmosfera yo'q. Ha, o'zimizni atmosfera yo'q. Shu bilan shu bolalar yig'ilishib ochdik, xudo xolasa, shu yerda endi trenovka qilish niyat bo'l, hozir o'zi. Da. Ro'za tugagandan keyin bu safar aniq где-то 20 кило. Какие мои результаты? Не ваха бы сам результат получил. Результат болады. Но, хамма, мне обкрадиген бусек, болунган бурьер дишады, айрилган айрилган. Учун факат кина сиз, ё факат кина ман шугулансам, балки биз канакадар натижалага эришти кинарамиз. Келинг бирлашамиз, сиз айткан гапиз, куч бирликда деп көп гапирадилар, шу учун келинг bir proyekt qilamiz. Afsuski, masalan, o'zbekistonlik yurtdoshlarimiz, mana Rossiyada yurgan, Peterda yurganlar ko'pisiga qaraydigan bo'lsak, kimdir taksist, kimdir boshqa o'tiroq hayot tarzini olib boradiganlar, ba'zilari qorin qo'yib yuborishadi. 30 ga bormay qarib qolishadi. Keling, mana shularni miqdorini kamaytiramiz va kimda kim bizga qo'shilmoqchi bo'lsa, ularni ham taklif qilamiz. Bitta guruhga qilaylikmi? Bitta guruhga qilamiz. Gruppa Talstikov. Endi menda ham qorin bor. O'zi ham semiryapti. Endi karantin sababli biz ham semirdik. Sizga mikrofonni bermaymiz. Blogerga mikrofon berib qo'yish kerak baribir. Xo'sh. Keling, o'sha mayli stolga. Odobsizlik bo'lmaydi. Ha, normal.
Bitta gruppa ochsak, sog'lomlantirish gruppasi. Bu yerda bilamiz, professional sportchi shug'ullanadi, lekin doim ham hammaga ham professional sport kerak emas. To'g'ri narsa, men o'zim ham bularni mana max trenirovka qildiradi, bollarni. Ularni qilayotgan jostki trenirovkasini ko'rib o'zim qo'rqib ketaman. Men bu narsani tortolmayman deb. Shuning uchun realni siz aytganda shu o'zimizni nimasam bo'ladi, mana shu qorin bo'ylar, qorin bo'ylar o'zini arg'lash uchun yoki ozdravitelni deydi. Shunaqangi bir gruppa sazlat qilib, shu o'zimiz ko'pchilik olmaymiz, 20 kishi. Yo, buni olib qaradigan bo'lsak, men bu yerda ham aytib o'tish kerak, Rustada shunaqa gap bor. Sport kollechi, fizkultura lechi deb. Da. Bu gruppada nima asos bo'ladi? Bu yerda to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri sport. Bu yerda azob yemasdan ham inson o'zini qiynamasdan ham natijalarga erishsa bo'ladi va bu narsani isbotlab bermoqchimiz. Sizdan kelish, ozgina vaqt ajratish, biz esa motivatsiyani просто bomba berib tashlaymiz i hammasini sog'lom tarzda qilishga harakat qilamiz. Men shifokor sifatida hammasini javob berib bilaman, shu natijalar tez, muammosiz va sog'lom hayotga ildan qadamlar bilan. Bo'lsam, agar kim biz bilan lichni trenovka qilmoqchi bo'lsa, mana shu sport zalda proyekt bu marafon ham desa bo'ladi. Mana shu telefon raqamlarga telefon qilinglar. Aynan, qorin bo'yli, Siz o'z boshchiligingizda. Ha, mana ham, конечно. Siz o'rgatasizmi? Qanday arg'lashdi, qanday pitaniya qilishdi, qanday trenovka qilishdi, hammasini siz o'rgatasiz. Hammasini o'rgatamiz. Qayerda o'rgatamiz? Buni ham ko'rsatish kerak. Davay, ketdik. Xo'z, qarovchi o'zgina ekskursiya qilamiz sport zalda. Qo'lni ko'rsatmoqchimiz. Bu yer do'stlar ofis, bu yerda mana ko'proq Abdullo o'tiradi. Abdullo administrator, hamma ish Cherz Abdullo o'tadi bu yerda. Abdullo ham qatnashadimi? Abizadilla. Abdullo qatnashish kerak chunki yaqinda xudo xolasa seriozni hayotga qadam bosadi, shuning uchun kerak. Sog'liq kerak. Albatta. Abdullo qatnashadi. To'g'rimi? Конечно, qatnashamiz. Agar kimdan-kim agar professional shug'ullanmoqchi bo'lsa, sport bilan Maksim Quldashevni qo'l ostida. Uncha Abdullo'ga murojaat qilasizlar, bemalol kelib, shu yerda trening qilishingiz mumkin. Shu bilan bir qatorda sherlar jangga qatnashmoqchi bo'lsanglar ham Abdullo'ga telefon raqami mana pastda. Так что shunaqa. Bir ofisimiz, oddiy qilib aytganda, ofis. Ketdik, nima qayerda ko'rsatay? Sport zalda menimcha qayerda shug'ullanishadi, nima qilishadi, shuni ko'rsatganingiz ma'qul. Хорошо. Yana ko'pchilik, bu yerda bizni nimamiz ham bu, birdan ko'rsatib ketaylik. Bu yerda chista dush mana ko'rishingiz mumkin. Buni olib qaraydigan bo'lsak, spartanskiy uslovi ekan-a. Spartanskiy. Bu yerda mana dush, issiq suv, sovuq suv hammasi bor. Razvivalka hozircha. Keyinchalik ofisni ham razvivalka qilamiz, ofisni boshqa joyga ko'chiramiz. Keyinchalik razvivalka bo'ladi yo. Hozir cherdim. Ha. Shuning uchun bo'yicha sifat darajasi ham shu. Da, oshib boradi. Endi hozir qo'limizdan kelganini qildik-da. Bu yerda 4 ta dush bor. Razvivalka hozircha shu yerda. Istasangiz tualet bu tarafta. Ofis i mana sport zalimiz. Albatta mana ekranni ishlatishimiz kerak. Qani, ketdik. Bu yerda hozir ro'za bo'lganligi uchun hozir ro'za vaqti qatlasam og'zini ochdi. Kam odam trenovka qilib turibdi. A tak bu yerda bu paytda juda ko'pchilik bo'ladi. Buni olib qaraydigan bo'lsak, ro'za vaqtida ham mashqlarni to'xtatmagan maqsadga muvofiq, chunki ko'pchilik sportsmenlar ro'zada formani yo'qotib qo'yaman, boshqa narsa qilaman deb qo'rqib trenovkalarni kamaytirib yuborishadi. Lekin ba'zi bir usullar bor, to'g'ri ovqatlanish, to'g'ri qo'shimchalar bilan, hattoki ro'za vaqtida ham och qolib ham sifat darajasini oshirsa bo'ladi. Xullas, mana ham sizga bir taklifim bor. Aynan hozir bizda shu zborni Ertri Maximus gymni sportchilar bor, zborni. Bularni mana siz doktor sifatida bularni ko'rib, pitaniyasini to'g'irlab, mana shunaqangi nima deydi buni? Qanday? Da, videomizda oldagida men aytib o'tdim, shu professional sportmenlar bilan ishlashligimiz haqida bu boksyorlar, kurashchilarda tajribamiz yetarlicha va bu tajribamiz bilan o'zim bilaman, siz juda ko'p olimpiyik chempionlar bilan ishlagansiz, ulardan xabarim bor. Yangi Qarovchi, bizni doktorimiz bo'ladi. Yangi sportchilarni yangi urvinga olib chiqishlikda yordam bersam, men xursandman. Bu sportchilar balki biron kun jahon pedestallarida chiqqanda mana shu doktor yordam bergan ekan, biz xursandmiz. Jahon arenalarida hali xudo xolsa chiqishadi. Biz sportchilar chiqishadi. Bu hammasi vapros vremya. Hammasi o'z ko'rib guvoh bo'lasiz. И bizni bir taklifimiz
сізге, что айнан бізді шу спортшыларге, шу духтурлик, демады сам бөлады. Саломатлиге жауап береді ген инсон. Инсон, ха. Чунки сборны по боксу кеген пайтайма Узбекистонна, улар учен отделіне духтур бореді. Духтуру полны хаманы весіге қарайды, хаманы питаниясыге қарайды, кім қанча тренов қылышыге жауап береді, маншаға нарсаларды. Айна ММА спорт турда дөсіла, ең қиын нәрсе бұл весагонка. Бұл, масалан, бітті соперникді береді, 3 ойдан кейін шумбыла ұрыш керек. 3 ой ұша спортсмен бірінші өзіні весі білен күрашады. 3 ой. Кен оқырғы күн соперник білен күрашады, тұрым? Да. И восстановление. Ну, бұл хақыда қалы ойлеймен ке, әдзені видеолар қалы қой борамыз. Спортшы үшін қызы болы деген. Нафақ, мұнай опықар деген бірсек, түбиот қар бітті соға білен боғылып. Конечно. Да. Шүшін соғылық мұқым, мұнай ойлеймен спортшы деген фойда қылы біламыз. Қош келін, спортзан қақыда озен әпірам. Шүшін бойынша қазіргі бүйерді матлады отработка. Да, бұда мат. Грушалар. Грушалар. Брендовый унта груша самый мощный, эн огры, эн катасы. Чунки біз хохлаймыз ки, біз шу спортшылар, шу урганды яқытсын да. Жасыз ки бұлар. Бәлі, бәлі, бәлі. Хулас 350 квадрат. Зашта лабор хама жойда. Нумесам, нохус екіліші гайо бошқа жоғы, бұл тумбала зашта қылыңа. Бұ тарафқа ММА сеткасын қоямыз, бошынан құргачы. Чүнкі шу сеткада атработқамын, нума дейді, шу нарсаны қылышы үшін. Түшіншім бойынша бүйерді жүді көпілі байроғыла осылген. ММА спортшылар шықамызды, үшілерға масаның байроғын әлі шықамыз. Ну, үйлеймен кү, қалы бұзал. Янда кенгей ұрады, бұйырдан тұрды шығы ұрады. Филиалла ұчылай ұрады. Шүншін бөйтші кроссфит зона. Кроссфит зона қалы әні тәуіргарлық, әні қылы әпіз берді. Қалы кәм нәрсала олыңа. Бошы дейткенде спартанскі условия. Олдырлары мұны опқар едеген бұсы. Совет дәвірді, принципі, шүндан бошқа нәрсе бұмаған. Бұмаған. Әнші яқшы результат қысайық болады, біздейсі шифокор сұфатты ордан бір біламыз. Конечно, біргәлікді өстісек яқшы болады, чүнгі медийні тарафтанам, хар бір спортшыны қанчалік көтарылысы, сізге ән бізге ән қойды. Біз қанчалік спортшыларды көтерсек. Ең құны дәулатымызге фойда. Конечно, конечно. Ана бұл байроғыларын орасында дойым Өзбекистан байроғы бірінші болып тұрса, біздің матхиямыз бірінші қысы, ана бұл нәрсе өзі мұнау болып стоит. Қош, бұндан ташқар, мана соғылымлаштырыш группасы дедік. Бұй ерді, ұла үшін керекді болу деген хамы нәрсаны яраттыр бер біләс? Нема, нема масала. Бірінші набатта тіншілік. Икінші набатта мотивация. Үшінші набатта кроссфит зонастаге тренировкада, вақты, қартыншын. Демек... Бәжі музыка ем қабырамыз. Бізді өзі берді мощный музыка. Бұны агар қойсай бор көп, бұл музыканы яйрайды бір. Мән гейна біттен сөйқті Мұхаммед Али. Легенда. Невозможного нет. Біздің күзету үшіларымыз гейм, агар да үші соғылмаштырыш группасы келе деген бөсі, сізге ем шүнетамыз невозможного нет. Яни, еріші бөмедеген нәрсаны өзі жоқ. Истек бөсі болды. Арғылашты имкониятыны өзі жоқ дегенлер қату қылады, бұғыр көрестілі дәкәзат қыламыз. Манда қозы үлкен мотивация, чүнгі спортзал үші өзімізді ке беймалу келамыз, шұғыланамыз, өзіміз қоқылағанды. Чүнкі, от реалінен, манда қозы лишний вес білмейім, неч кило бор? Ну, бұл нәрсені қозы кәкірестекі тарозыға чығып, көріп, қорын көкірек айнасын өлчеп, білсек болады. Білсек болады. Мен ойлаймын ке, бір 20 кило лоқ. 20 кило лишний мәні базының бұл. Шын арсалар ташаймыз, бұл кәк этап-не видео қылып, көрсатып кетсек, бұл зөр болады. Біз білен тренировка қымақшы бөгенлер, қорын бойлы, әне қорын бойлы десем тұр кемейді, лишний мәні мәні ақылы қабайды. Yozga yaqin qoldi, yozda yaxshi bir figurada, yaxshi bir futbolkada, chiroyli bo'lib yursanglar, bor boshqacha. Eng muhimi bu sog'liq uchun. A bizga esa bir o'zimiz kelib berdi, trenovka qilib sog'liq uchun yurganimizdan ko'ra, biz 20 kishi bo'lsak, motivatsiya bir-birimiz bilan bitta grupa sozlab qilamiz Telegramda. Nima yeyapmiz, qanday ovqatlanishni kontrol qilamiz. Hammasini yozib beraman, soat nechida, qanaqa gramda bu hammasi tuzilgan bo'ladi. Qanaqa sportivniy pitaniya qo'shilgan bo'ladi, qanaqa ovqat qilinishi
керек, қанақ қылып тәйірленіш керек, қайсы мақсулатладан, қайсы күні, хаттоки, бөкіп оқат еген күлдарымыздан болады. Болады. Хоқлаген нәрсаны. Жоқ. Шырылик, ош, шашлик, қамы нәрсаны, максимал дәрдеді. Шына қабыр үсілі бар, көп оқат ебен арғыласы болады. Жоқ, е? Да. Бұл организм үшінен бір стресс үсілі, но бұ нәрсаны фақат кесезгіні өргеніп боласы. Ha, lekin aytayapman juda ko'p mana biznesmen jo'ralarim bor. To'g'ri, ularda ishi ko'p, ishi ko'p. Mana o'zimni ham lichni ishim ko'p, lekin o'zim uchun vaqt topishim kerak. Chunki uje bu predel. Hattoki prezident Putin ham topadi treningda. Da, da, treningda uchun. Так что, mani ko'rib turibsizlar, biznesmenlar, jo'ralar, oshnalar, og'aynilar, kelinglar birgalikda trening qilamiz. Moshinalar bor, bemalol aytilgan vaqtga kelishinglar mumkin. Qaysi paytdan qaysi paytgacha trening qilishdi. Kelishamiz bitta vaqti. Bizni kechasi ham vaqtimiz bor bo'ladi bu zalda. Kunduzi ertalabki vaqtim ham bo'ladi. Shuning uchun bez problem bu vaqtini muhokama qilamiz. Samo glavniy telefon raqamiga bog'laninglar. 20 ta odam bo'lamiz, to'xtatamiz, trenirovkani boshlaymiz. To'g'rimi? Da. Qimmat bo'lmaydi, ha? Ну, qimmat bo'lmaydi, короче, arzon bo'ladi. Pul tomondan bilan hech narsa demayman, chunki men shifokorman. Kasalmasman. Yo'q, biz qanday? Bu как проект bo'lganligi uchun просто biz mana shu biz zaynat qilgan vaqtimizni pulini to'laymiz. И tamom. И birgalikda hammamiz birgalikda bir-birimiz bilan, ну, kelishib, albatta o'zgina ariqlasak bu zo'r bo'lar. Chunki mana o'zim ham bir o'zim xohlamayman trenirovka qilishni yoki sizni vaqtingizni olishni. Когда 20 ta odammiz уже бір-бірімізге, а, бір-бірімізге уже болуымыз, бір-бірімізге қарап, давай-давай. И достықшамыз, білмеймін, бір қанақаңдар дам олышқаларға бірге борышымыз мүмкін. Қанақаңның тадбірлерге бу яқыннан танышамыз. Бу бар-бар бошқаша нәрселер. Так что хамайларда имконият бу. Любой одам телефон рақам мурожаат қилинглар. Нима деймиз? Агарда сизга бу проект қизиқ бўлган бўлса, ҳаётингизни янги томонга ўзгартириш хоҳласангиз, bizga murojaat qilishingiz mumkin, biz sizga bunda yordam beramiz. Buni olib qaraydigan bo'lsangiz, yuqorida aytganimdek, barcha hayotda nimagadir erishgan liderlar salomatligiga o'z vaqtini ajratadi. Chunki siz hozir salomatligingizga vaqt ajratmasangiz, 10 yil, 20 yildan keyin siz salomatligingizga juda katta pul bilan sarflab e'tibor qilasiz, lekin bu narsani qaytarib bo'lmaydi. Shuning uchun zdoroviye нужно беречь с молодости deydi. Да. Hozir vaqti, realni vaqti, любой to'g'ri aytayapti, o'zi jasur ham to'g'ri aytayapsiz, chunki любой millioner ham o'zini 2 soat, 3 soat vaqtini sportga bag'ishlaydi. Chunki aytadiku, soqtanda sog'lom aql. Bu juda ham muhim, chunki menda ham shunaqa bo'lib qoladi, lenda faqat mana. 20 ta odam bo'lsa, len qilish. Ha, yima, yotama, ishtimish qilgim kelmaydi, shunaqa bo'ladi-da. Qana depressiyaga tushib qoladi odam, boshqa narsa o'zini boshqacha his qiladi, energiya yetmaydi, charchab qoladi, uyqus keladi. Ha, uyqus keladi, mana shunaqa narsalar ko'pdi mana hayotimda. Lekin agar vesiz kam bo'lsa, siz aktiv hayot, aktiv hayot kechirsangiz, siz hamma ishga uspet qilasiz i bo'lib tezroq, to'g'riroq nimalarga, da, da, sifatliroq ishlarni, ishlaringizni qilib ketasiz. Ну, xullas, короче, ko'p gapirmayman. Foydasi juda ham ko'p. Bilaman hammasini, lekin qilish kerak. Siz ham bilasiz, bu hamma joyda yetishgan, soxta olmay, sog'lom ahvol, to'g'ri ovqatlan, boshqa narsa. Balki sizga motivatsiya yetishmayotgandir, balki sizga do'st yetishmayotgandir. Keling birgalikda. Bizga esa siz yetishmayapsiz. Birgalikda qilamiz. Proyektni kuzatib boring, nafaqat bu sog'lomlashtirish proyekti. Bundan tashqari professional sportsmenlarni podgotovkasi, visagonkasi, hammasini ko'rsatib boramiz. Bu boshlang'ich sportchilarga ham o'ylaymanki foydali bo'ladi. Shuning uchun keyingi videorolikni ko'rishguncha xayr desagan bo'ladi. Siz ham ko'rganimdan bugun xursandman. Rahmat. Но o'ylaymanki boshladik, короче, proyektni endi ko'rib borasizlar. Mushning proyektlar bo'ladi. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling do'stlar. Xayr.